Assalomu alaykum. Aka uka katta ishqibozlari, xonadonlar, uydagilar, balla hamma yaxshimi? Allohimga hamd sanolar, shukronalar bo'lsin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga durud salomlar bo'lsin. Qaranglarda, Xudoni bir mo'jizasi bu ham. Shunday turib zangor mana sariq bo'lib chiqyapti. Allohning mo'jizalarini ko'ring. Mana uni qarang. Alloh chevar, Alloh chevar. Akalar, gullarga ishqiboz bo'lsanglar, qani egalari? Nechi pulda? 80 mingligi bor ekan, 100 mingligi bor ekan, 70 mingligi bor ekan. Murojaat qilsalaring beraveramiz. Bozorlayim desin, sog' bo'ling. Mana baliqlarimizni assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz, tuzukmisiz, qalay? Filtrimi? Filtri, mana unisi? Bu ham filtr. Agar mabodo kerak bo'lsa, akvariumlarda olib, ovqatlarni olib bemalol murojaat qilasizlar, shoshilmasdan solib berishadi. Boringizga shukur, rahmat. Bozorlayim bersin. Buni akvariumlar mana baliqlar turadi ichida. Mana baliqlar turadi ichida. Mana yana baliqlar. Mana yana baliq. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Qalaysiz? Tuzukmisiz? Assalomu alaykum. Aka tuzukmisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Assalomu alaykum. Qalaysiz ukajon? Ishlaringiz yaxshimi? Ishlar bo'lyaptimi? Akalar mana baliqlarni vazduqlari bor. Aka buni vazduq qo'ymasa o'lib qoladimi? Ha, o'lib qoladimi? Mabodo baliqlarni nima savol bobo javob beradigan bo'lsa, bemalol murojaat qilishaveradi sizga. Baliqlar xonadoningizdan ham olib ketishaveradimi? Nechi puldan aka? 35 ming, Hop, 100 ming, 15 ming. 100 ming, 35 ming, 5 ming. Bular nechi puldan akajon? Nechi puldan aka? Kattalar 100 mingdan. Mabodo nomeringizni bering. 190lik, 90lik 157, 157 67, 67 57. Mabodo murojaat qilib xonadonlaringizdan ham bora olishaveradi. Ukaxon, nomeringiz nechi? 33lik 921 66 06 xonadoningizdan ham borib balla olib ketadi-da, uxlab qolib, charchab uxlab qolganlar. Mana baliqlarni qanaqa narsalari kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Bolalarga shukr. Mana baliqlar. Keling baqa. Mana baliq bular. Mana baliqlar. Qaysilari yoqqan bo'lsa, qani egasi? Egasi yo'qmi? Sizmi? Ya boringizga shukr. Omad siz bersin, sog' bo'ling. Necha nomeringiz? Ya nomer yo'qmi? Bozoringizni bersin. Ya assalomu alaykum. Jiyan, o'zing yaxshimi? Tuzukmisan? Uydagilar hammasi yaxshimi? Chetdamisan? Akvariumlari, baliqlari. Endi mabodo kerak bo'lsa, mana baliqlar bor, vozuqlari bor. Bular nechi pul? Assalomu alaykum, hayitlaringiz bilan. Mana shunaqa odamlar olib chiqib, nevaralariga baliqlar olib berishadi, xursand bo'lishadi, bolalarga shukr. Qanaqa savol bo'lsa, murojaat qilishaveradi, ha, bemalol. Bo'ldi, nomeringizni bering. Bo'ldi aka. Nomeringizni 90lik 856 29 91. boringizga shukur, bozoringiz bersin. Boboda agar baliq kerak bo'lsa, mana shu baliqlar nechi pul mana shu ushlaganim? 150 ming so'm ekan. Mana ushlab ham qo'ydi mana. Mabodo agar kerak bo'lsa, ukamga murojaat qilaverasizlar. Bolalarga shukur. Rahmat. Mana bular ham dahshat ekan, mana baliqlar, dahshatlari. Ko'ringlar baliqlarni. Mana baliqlar, assalomu alaykum. Aka yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Mana baliqlar dahshatlar chiqibdi. Bir tepalarni ham bir ko'rsating. Ha, ovqatlari bu ovqatlari. Mana baliqlar mana ko'ringlar. Mazza qilib tomosha. O qoralar nechi puldan? Yo'q, mashalloh, zo'r ekan. Akalar murojaat qilib kelaverasizlar. Nomeringizni ayting. Xonadoniga ham bora oladi-da sizlarni xonadon. 91lik 698, 698 86 81. 86 81. Bolalarga shukur, bozorlarga bersin. Rahmat. Yuraveringlar. Qush bozor deyap, baliq bozor debdi ko'rsatib yuboring. Bitta ko'rsatib yuboring qush bozor, baliq bozorni. Bolalariga shukur mana. Bo'ldi, gap yo'q. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mana etlar ko'rsating mana. Akvariumlar ko'rsating. Mana akvariumlar ko'rsating. Bo'ldi, endi baga mana ukaxonni mana yerdan boshlaymiz. Mana ukaxonimiz shunchalik yaxshimisiz? Chanqab qolsalaring, kelinglar mana suvlar bor. Boboda ichaman desalar, muzdagi ham bor, issig'i ham bor. Qandlar ham bor ekan, qandlar ham. Boringizga shukur. Mana bu yerda Fanta bor, kolasi bor, Pepsi'si bor. Buni suvlar bor ekan. Buni kichkinasi ham bor ekan, mana kichkinasi ham. Soklar bor. Mana muzdaylari ham bor ekan, a? Bo'lling. Endi haqiqiy o'zimizni yorvoradigan, tindiradigan Sharif akam gullar. Mana gullar. Mana gullar. Sharif akam qiynalib qolishmasin. Mana gullar qarang. Mana. Mana gullar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Qalaysiz? Ishlaringiz yaxshimi? Rahmat. Mana gullar qaranglar, tomosha qilinglar. Bir-bir chiroyli gullarni uni qarang. Mana mabodo agar murojaat qilsalaring, bemalol akamga atamiz, chiroyli qilib berishadi gullarni. Bolalariga shukur. Ahrojon hormang, bozoringizni bersin. Sharif aka, tuzukmisiz? Uydagilar, Подписчигing ko'payyor. Iloyim aytgani kelsin. Shunaqa xalq xizmatini qilyapsiz, Alloh rozi bo'lsin. Nima niyat qilgansiz, Alloh taolo niyatingizga yetsin. Bitta duo qiling endi. Qatorimizdan to'g'maylik iloyim. Alloh akbar. E, buni siz ham, buni sizdanmi bu gulam? Ha, sizdanmi? Ya, ajoyibligini qarang. Uni qaranglar, akalar gulni qarang chiroyligini. Mashalloh. Mashalloh. Mana akalar, uni qarang chiroyligini. Mana. Bitta chiroy berasiz, keyin o'tasiz. Bo'ldi. Ha, bo'ldi. Mana akalar qaranglar chiroyligini. Gap so'z yo'q. Sharif aka, bozoringizni bersa Sharif aka. Buni uchi buni u. Ya buni kichkinasini olamiz ekan. Mana. Uni qarang. Gap yo'q, bozorlar ham bersin. Sharif aka bozoringizni bersin, sog' bo'ling, omad siz bersin. Rahmat. Qochinglar. Mana qapaslar bor. Qapaslar mabodo yoqib qolsa, kanarikaniki mabodo ishqiboz bo'lsalar mana ochib qo'yiladi, juplaysizlar. Biz kattalar tumshug'iga tuplaymiz. Kanarikalar shunday solib qo'ysalar ham bo'ldi mana. Bemalol murojaat qilaverasizlar mana. Ana papugaylar, karello, yana papugay. Mana adash uydagilar balla o'zi yaxshimi qalaysiz, yuribsiz? Ya assalomu alaykum, hayitang bilan qalaysizlar? Mana adash kattasi qani? Endi ushlasam bo'ladi. Ushlasam bo'ladi endi. Ha, bo'pti, qo'yavering bo'lmasa, ushlamadim. Eshigi qani buni? Akalar, mana qarang, tomosha qiling. Ovut. Gapirar ekanmi? Gap nech pul? Akalar, ko'kiga $1000. $1000 olib sekin olib ketaverasizlar. Bitta modaga juplaysizlar, balalarni ko'paygandan keyin $1000 dan sotaverasizlar. Bu ota onasini ushlab, ishlab chiqarsalari apparat turaveradi, ishlab chiqaraverasizlar. Boringizga shukur. Qaysi shaharniki bu? Akalar Avstraliya ekan. Mana O'zbekistonda Lisapak bozorida turibdi. Avstraliya qayerda-yu, Lisapak qayerda? Boringizga shukur. Sog' bo'ling, adash. Bozorlar bersin. Rahmat, shunchalik mana mana chiroyli chiroyli qushlar olib kelyapsizlar. Balla olib chiqib, opoqlarini, nevaralar olib chiqib, xursand bo'ling. Opoqijon turing. Bugun qush bozor, baliq bozori deb. Alloh rozi bo'lsin. Bollangga shukur. Mana qushlar. Yana qushlar bor. Agar yo unisini qarang. Bular nechi puldan pari? Rahmatulloh, assalomu alaykum. Buni kattasi $300, unilari $300 dan. $300, $300, $300 dan aka. Mana ularchi? Ya uni qarang. Mansur aka, assalomu alaykum. Ya alamazonni kelibdi. Rahmatulloh, qayerga bu? Ya qaysi shahar? Dubay. Aka Dubay deymi, qaysi shahar deydi? Akalar, shuna Malayziyami? Endi shunaqa narsalar chiqsa, xonadonlaringga qo'yib qo'ysalaring, mazza miyalang shunaqa dam oladi. Endi unga tushgan odam kayfigacha mazza qilaveradi. Tushunmagan odam ko'rmay qo'yaversin. Tushunadigan kaptarga, qushga, baliqqa, gulga tushunadigan odam mani videomni ko'rsin. Va bu tushunmaganlar ko'rmay qo'yaversin. Megabayt ketib qoladi. Bollangga shukur. Rahmatulloh bozoringizni bersin. Sog' bo'ling, omad sizni bersin. Shunaqa zo'r-zo'r bozorlarga narsalar olib chiqaringlar, odamlar xursand bo'lib ko'raversin. Videoni mana bu yerda lat.